2021-26 may kuni soat 7:00 Chiroqchi tumani bo'yicha ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi 1-sonli ichki ishlar bo'limiga tumanning beklanmish mahalla fuqarolar yig'inda yashovchi uy bekasining eri spirtli ichimlik iste'mol qilib janjal ko'tarayotgani haqidagi murojaatiga asosan voqea joyiga boradi. Muqaddam og'ir turdagi jinoyatlarni sodir etgani uchun unga nisbatan sud tomonidan nazorat o'rnatilgani, profilaktik nazorat qoidalariga ko'ra har oyda bir marotaba tuman ichki ishlar bo'limi yoki tayanch punktiga kelib uchrashishi belgilangan bo'lsa-da, u profilaktika xizmati xodimlariga belgilangan kunda kelib uchrashmaganligi sababli profilaktika inspektori Zokir Daliyev janjal bo'layotgan uyga boradi. Profilaktika inspektori fuqaroni tinchlantirmoqchi bo'lganida u janjallashib, katta leytenant Zokir Daliyevning qonuniy talablarga bo'ysunmasdan unga faol qarshilik ko'rsatib haqorat qiladi. Uning bosh qismiga shisha idishi bilan urib, tan jarohati yetkazgan. Natijada profilaktika inspektori bosh miya yopiq shikastlanishi, bosh miya lat yeyishi, chap chakka sohasi ezilib yirtilishi, tanada shilinmalar ko'rinishi, tan jarohatlari bilan Chiroqchi tumani tibbiyot birlashmasi Ko'kdala shifoxonasining xirurgiya bo'limiga tushgan. Mazkur holat yuzasidan Chiroqchi tuman prokuraturasi tomonidan tergovga qadar tekshiruv harakatlari olib borilmoqda. Bo'lganman, o'rganganman, men o'zimni o'zim bilmayman. Yana o'tdim ustida yotib, yana boy ustida pulga arag'a ichib og'nab yotganimda yana borib, inspektorlar borib, meni buyoqqa olib kelgan. Men shu ichkilikka berilganim uchun shu ahvolga tushib o'tiribman. Shu ichkilik sababli men shu ahvolga tushdim. Shu aroq sababli. Qilgan ishimdan pushaymanman, boshqa bunday qaytarilmaydi. Meni kechirlaringizni so'rayman.